Avvalambor yillar assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Terma jamoa ixtiyoriga hammadan keyin oxirgi bo'lib yetib keldingiz, ya'ni terma jamoa Shvetsiyaga kelganingiz, so'r Italiyadan Shvetsiyaga yetib keldingiz. Ertangi o'yinga qay darajada tayyorman deb o'ylaysiz? O'sha oxirgi o'yin o'tgandan keyin 2 kun dam olishga vaqtim bo'ldi. Yaxshi bo'ldi shu tomonlama. Ertangi o'yinga albatta hatto tomonlama tayyorman. Chunki nima deydi? Hozir chempionatimiz boshlangan. Hamma barcha yaxshi formada, barcha o'yinchilar. Va ikki boshqa tomondan o'zim o'sha o'rtoqlarim ko'rdim. O'sha xursandchilik baribir har doim birinchi boshidan bo'lgan. Zborniga kelganda, milliy terma jamoaga kelganda, shuning uchun yaxshi har tomondan. Endi hozir ko'pchilik e'tiborini tortayotgan bitta jihat bor. Bu Shvetsiyani ob-havosi juda ham ko'pchilik e'tiborini tortyapti. Sizning fikringiz qanaqa bu borada? Mashg'ulot o'tkazish uchun, o'yin o'ynash uchun ajoyib havo. Bu ko'proq Genoada Genoaning havosi ko'proq o'xshaydi, chunki Genoada ham shunga o'xshash havo har doim issiq emas, sovuq emas, o'rtada o'rtacha bo'lgan. Shuning uchun Rimdachi juda ham Rim ozroq issiqroq Genoaga qaraganda. Juda ham qulay ob-havo deb o'ylayman futbol o'ynash uchun. Ajoyib. Hozir mana ertangi Shvetsiya bilan o'yin bevosita siz uchun qay darajada muhim ahamiyat kasb etadi? Juda ham muhim. Bu birinchi navbatda o'sha mana shu yangi murabbiy qo'l ostida o'zimizni o'yinni shakllantirish uchun kuchli jamoaga qarshi o'ynash bu juda ham muhim. O'shanga qarab keyingi o'yinlarga tayyorgarlik, keyingi o'yinlarga nima deydi? Bugungi ertangi o'yindagi o'sha xatolarga qarab keyingi o'yinlarga tayyorgarlik ko'rsak juda ham o'zimizga foydali bo'ladi. Ha, bu borada murabbiyni o'zi bevosita nima deyapti? Ya'ni u ertaga Shvetsiya bilan natija muhim deyaptimi yoki bu haqda umuman gapirmayapti? Bu haqda hozircha gaplashganimiz yo'q, lekin albatta hozir o'rtoqlik o'yini bo'lgani uchun birinchi navbatda o'yin tomonlama qanaqa o'zimizni ko'rsatishimiz muhim, chunki natija ko'proq rasmiy o'yinlarda kerak bo'ladi. Albatta ertaga nima deydi, yutish uchun ham harakat qilamiz, lekin birinchi navbatda o'yinimizni shakllantirish. Endi mana Katanes qo'l ostida 2 kun mashg'ulot o'tkazdingiz, ya'ni kecha, undan oldingi kun. Siz uchun qandaydir yangiliklar bormi Katanes mashg'ulotlarida bevosita? Oldingi murabbiylarda yo'q qandaydir jihatlarmi siz uchun yangilik bo'lgan jihatlar? To'g'risi eng yomon ko'rganim murabbiylarni bir-biri bilan solishtirish, lekin yangi qandaydir jihatlar. Albatta bor, har bir murabbiyda o'zini uslubi, o'zini mashg'ulotlari bo'ladi. Kecha shu narsani bildik. Boshqa murabbiylarga qaraganda mashg'ulotlar ancha intensiv tarzda o'tdi. Shu tomonlama birinchi navbatda. Va o'sha bitta jihat mashg'ulotlarimizda e'tiborim tortyapti. Ya'ni Katanes bevosita shaxsan o'zi ayniqsa o'sha hujumkor epizodlarni mashq qildirayotganda har bir epizodda o'sha bevosita o'zi ko'rsatma berib, har bir xatodan keyin mashg'ulotni to'xtatib tushuntirmoqda. Ya'ni bunga o'xshash holatni shaxsan o'zim o'sha futzal terma jamoamizda bir paytlar ispaniyalik Jose Maria Mendes ishlaganda ko'rgandim. U ham mashg'ulotlarda xuddi shunday uslubni qo'llardi. Ya'ni har bir kichik epizoddagi xato qilinsa ham mashg'ulotda futzalchilar tomonidan o'sha zahoti o'sha yerni o'zida to'xtatib, epizodni qanday to'g'ri yakunlash haqida ko'rsatma berib, boshqatdan qildiradi. Va Katanes ham men shu narsani sezyapman. Bu borada sizning fikringiz? Albatta murabbiyni ishi birinchi navbatda o'sha futbolchilarga o'rgatish. Bu narsa juda ham yaxshi, futbolchilar uchun juda ham foydali. Chunki ertaga o'yinda har xil vaziyat bo'ladi. O'sha vaziyatlarda qanaqa yo'l tutishi albatta murabbiy ko'proq biladi. Shuning uchun ham bu boshqa tomondan ko'p hozir yoshlar bor O'zbekiston terma jamoasida, ular uchun ham juda ham foydali.
nima deydi, murabbiy ko'proq gaplashsa, ko'proq tushuntirsa, ularga ham o'zini nima deydi, yaxshiroq İşansın. ishonchi ortadi o'ziga. Har tomon o'shaning uchun yaxshi deb o'ylayman. Katanes futbolcular bilan suhbatlarda terma jamoada uni qo'l ostida qanday o'yin kutayotgani haqida gapirdim. Masalan, umuman qanday futbolni afzal ko'radi? Hujumkor yoki himoyaviy? Aynen bizni terma jamoada qanday futbol kutyapti? Hozircha faqat ikkita mashg'ulotda ishtirok etdik. Bu ko'p gaplashishga vaqt bo'lmadi, lekin kechagi mashg'ulotdan shuni aytishim mumkinki, albatta hujumkor o'yin ko'rsatamiz deb o'ylayman. Chunki aynan muxlislarimizga yoqadigan o'yin faqat O'zbekiston hujumkor o'yin o'ynasa qachon. O'shaning uchun davolasa. Endi o'yinda lekin har xil vaziyat bo'ladi. Masalan, kuchli jamoaga qarshi baribir qayerdadir himoyaviy o'ynash kerak bo'ladi. Chunki himoyasiz futbol qiyin o'ynash. Endi Shvetsiyani biz bilan o'yindan 3 kun oldin Ispaniya bilan juda ham bir muhim o'yin o'tkazganini hisobga olib, ehtimol balki Shvetsiya tarkibida ayrim shu yetakchi o'yinchilar, eng kuchli o'yinchilarga dam berilar. Balki ular nisbatan kamroq vaqt maydonda harakat qilishar. Bu bizni foydamizga ishlaydimi yoki aksincha? Masalan, natija nuqtai nazardan balki biz uchun yaxshiroq deb qaraydi, lekin nariga tangani ikkinchi tomonidan qaraydigan bo'lsak, yetakchi o'yinchilarning yo'qligi aksincha bizga yomon bo'lishi mumkin. Ya'ni bar qanchalik o'sha klass yuqori bo'lgan o'yinchilarga qarshi to'p tepish bizni futbolchilarimiz uchun ham baribir ko'proq foydaliroq bo'lardi. Hozir birinchi yangi murabbiy qo'l ostida birinchi o'yinimiz bo'lganligi sabab ular muhimmas qaysi tarkib bilan chiqishi. Baribir o'ylashimcha birinchi tarkibi ham, ikkinchi tarkibi ham baribir Shvetsiya terma jamoasi bo'lgandan keyin yaxshi futbolchilar yig'ilgan bo'ladi. O'shaning uchun birinchi navbatda o'zimizni hozir o'sha murabbiy o'zini taktikasini va futbolchilar o'shani tushunishi, o'zimiz o'yinimizni shakllantirish muhim deb o'ylayman hozir. O'zi shundoq ham nima deydi, terma jamoaga murabbiy qo'lida ko'p vaqt bo'lmaydi hech qachon terma jamoada, mana kichkina kam kam yig'ilishlar bo'ladi. O'shaning uchun eng muhimi hozir tezroq o'sha murabbiyni yangi taktikasiga ko'nika olish. Keyin yana bitta jihat, Shvetsiyada kelgandan keyin ko'rdikki, bu yerda o'zbeklarning soni juda ham ko'p ekan va o'sha 2 kundan beri ular bilan ko'p suhbatlashamiz va ularni aytishdi, ertangi bahsda stadionda kamida 1000ga yaqin, kamida hatto undan ham ko'p bo'lishini va'da qilishyapti o'zbek muxlislari. Kelishi kutilyapti va ular bevosita mehmonxonaga kelib, bevosita sizlar bilan ham suhbatda bo'lishyapti. Umuman mana shu Shvetsiyaga kelib buncha o'zbek muxlislari bilan uchrashib, ular bilan suhbatlashish qay darajada yoqimli futbolchi sifatida. O'zga yurtda har doim nima deydi, o'z yurtingda odamlarini ko'rish har doim yoqimli bo'lgan. To'g'ri. Rimda ham bor o'zbeklar, lekin Shvetsiyada baribir ko'proq ekan, sezdik. Lekin albatta yoqimli. Ertaga agar shunaqa ko'p keladigan bo'lsa, bu albatta stadionda ham uncha bilinib turadi biz uchun va o'ylashimcha kuch beradi. Terma jamoa haqidagi oxirgi savolim, keyin boshqa mavzuga o'tamiz. Srechka Katanis terma jamoani yangi sardorini aniqlab oldimi? Yo'q, hali yo'q. Aniqlanmadi. Bu haqda hali so'z ochmadi. Yo'q. Ertaga o'yin. Endi qandaydir o'ynaldim. futbolchilar o'rtasida o'ziga xos o'sha savol berib, o'zingiz aniqlangizmi yoki qandaydir o'sha ovoz berishlar o'tkazilmadimi? Yo'q, hali. Demak, hozir ayni paytda terma jamoamiz ertangi bahs oldidan o'sha maxsus koronavirus uchun test topshirishmoqda. Shu sababdan bu yog'iga biroz o'sha yurgan holda sayr qilib suhbatimizni davom ettiramiz. Suhbatimizni qolgan qismi Italiya haqida, Rim, Jose Mourinho, Roma haqida bo'ladi. Biroz shoshilayotganlar uchun Eldor Shomurodov suhbatni bu yog'iga yurib davom ettiramiz. Demak, Eldor, Rim haqida dastlabki o'sha taassurotlaringiz, Roma, Jose Mourinho. Rim haqida albatta katta klub, birinchi navbatda o'zi oldiga yuqori maqsadlar qo'yadigan, juda ham nima deydi, xursandman shu klubga o'tganimdan.
Xudo xohlasa endi harakat qilaman bu yerga muxlislarni xursand qilish uchun. Mourinho'ni ko'pchilik odatda o'sha himoyaviy futbolni ustun qo'yadigan murabbiy sifatida biladi, lekin hozir Roma'da ko'ryapmizki, u hujumkorroq futbol variantini ko'proq afzal ko'ryapti, ya'ni Roma nisbatan hujumkorroq o'yin ko'rsatyapti. Bu siz uchun ham qanchalik foydali? Sababi baribir hujumchi uchun murabbiy hujumkor futbol tanlagani yaxshiroq himoyaviy taktikadan ko'ra. Endi hozir futbol o'zgaryapti, hamma ko'proq himoyaviy futboldan hujumkor futbolga o'tyapti, o'shaning uchun juda ham nima deydi, biz futbolchilar uchun ham juda ham yaxshi va hujumkor futbol o'ynash uchun Romani yaxshi nima deydi, yaxshi tarkibga ega futbolchilari, yaxshi klass borasida yaxshi futbolchi, darajasi yuqori futbolchilar bor. Albatta ular bilan hujumkor futbol o'ynamasa ham bo'lmaydi, to'g'risi. Endi hozir bugungi kunda mavsumni startidan kelib chiqsak, Mourinho ko'proq o'sha Temi Abrahamni asosiy hujumchi sifatida ko'ryapti, siz esa ikkinchi hujumchi bo'lib turibsiz. Xo'sh, hozirgi holatda sizda o'zingizning fikringizcha asosiy hujumchi bo'lib olish uchun imkoniyatlaringiz qay darajada? Imkoniyat yetarlicha deb o'ylayman, chunki hammasi o'zimni qo'limda. Hammasi buni yaxshi tushunib turibman, chunki baribir har bir o'yinda chiqib o'zingizni yaxshi tomonlama ko'rsatsangiz, gol ursangiz, hech qaysi murabbiy menimcha zaxiradan tushiravermasa kerak. Birinchidan, ikkinchidan o'yinlar juda ham ko'p, hali chempionat uzoq davom etadi, o'shaning uchun yetarlicha nima deydi, yetarlicha vaqt bo'ladi o'zini yaxshi tomondan ko'rsatish uchun. Bevosita Abrahamni o'zi bilan munosabatlaringiz ham yaxshi, mashg'ulotlarda ham ancha yaxshi gaplashamiz, balki birga o'ynarmiz hali. Balki nasib qilsa jamoadagi siz eng yaxshi chiqadigan futbolchilarni ayta olasizmi? Kimlar bilan yaxshiroq chiqishasiz? Endi hozir ruscha gaplashgan uchun Mixtaryan bilan ko'p gaplashaman, lekin barcha bilan yaxshi aloqalarim, barcha yaxshi chiqishamiz. Mister Jose bilanchi? U bilan ham yaxshi. Keyin kecha bitta narsaga e'tibor berib kelyapman, o'sha mashg'ulotlarda ham juda ko'p muxlislar bilan o'sha ya'ni suratlarga tushyapsiz, dastxat qo'yib berish deymizmi, va shuni kuzatib turib bitta narsa, bitta kichik tarix esimga tushdi, ya'ni bir paytlar o'sha Manchester United sobiq himoyachisi Patris Evra shunaqa eslagandi, ya'ni biz mavsum oldi yig'inida ishtirok etayotganimizda mashg'ulotdan juda ham charchagan holda futbolchilar bilan avtobusga yo'l olayotganimizda o'sha yerdagi mahalliy muxlislar kelib biz bilan suratga tushmoqchi va dastxat olmoqchi bo'lgandi, lekin biz juda ham charchaganimiz uchun hech kim berib kelinglar, hammamiz avtograf o'sha dastxat qo'ymasdan, rasmga tushmasdan avtobusga chiqamiz deb kelishdik va avtobusga chiqib o'tirdik. Birozdan so'ng o'sha Sir Alex Ferguson keldi va erinmasdan har bir muxlis bilan suratga tushib, ularni har biriga dastxat qo'yib berdi va bu jarayon 45 daqiqa davom etdi. Ya'ni 45 daqiqa davomida Ferguson rasmga tushib dastxat ulashgan va o'shanda men avtobusda aytganim, yigitlar hozir bo'lsa avtobusga chiqsa biz tomonmiz deb aytganim, darhaqiqat Ferguson avtobusga chiqqach bizni so'kib bergani, tezda hamma tursin va avtobusdan tushib muxlislarga dastxat qo'ying. Siz bilan mana shu holat qay darajada, ya'ni muxlislarni dastxat so'rashi, suratga tushish iltimos qilishi qandaydir, balki charchagan holatda yoki qoniqarsiz natijadan so'ng bu qay darajada sizga yoqadi? Birinchi navbatda yoqsa yoqmasa bizni burchimiz deb o'ylayman, chunki har bir muxlis kelib shu narsani xohlab ancha vaqt kutib shu dastxat olish uchun, rasm tushish uchun kutib turishadi, o'shaning uchun bu juda ham muhim narsa deb o'ylayman. Har doim o'zim agar kimdir so'rasa rasm tushishga yoki dastxat olishga harakat qilaman, iloji boricha barchasiga qilishga, lekin ba'zida shunaqa vaqt bo'ladi, qayergadir shoshayotgan bo'lasiz, odam ko'p bo'lishi mumkin, boricha tezroq harakat qilaman, agar ulgurmay qolsam kimdir qolib ketishi mumkin, lekin iloji boricha harakat qilaman ham barcha bilan shu yaxshi munosabatda bo'lib shu rasm birga tushishga. Demak, hozir Eldor Shomurodovga savollarni sal ko'p edi tayyorlab qo'ygan,
Regan Suski terma jamoamiz o'yinchilari hozir o'sha koronavirusga test topshirishlari kerak. Shomurodov navbati kelib qoldi. Shu sababdan ortiq ishlamaymiz va Shomurodovga o'sha yillar oxirgi so'z o'rnida balki muxlislarga tilaklaringiz, balki o'sha yangi bosh murabbiy qo'l ostida o'sha balki orzular deymizmi, o'sha niyatlarimizga balki yetarmiz. So'nggi so'z o'rnida. So'nggi so'z o'rnida muxlislardan faqat muxlislik qilishini qo'llab-quvvatlashigan so'rayman va katta salom yo'llab yaqinda bo'lgan mustaqillik bayramimiz bilan barchani tabriklayman. Rahmat, Eldor. Salomat bo'ling, ertangi yilda omad. Rahmat.